Assalomu alaykum, aziz va qadrli obunachilar va YouTube ishqibozlari. Ancha bo'ldi sizlar bilan ko'rishmaganimizga. Assalomu alaykum. Charchamagina ro'za, Ramazon oylarida yuribsizlarmi? Mana bugun, Xudo xohlasa, inshaalloh sizlarga original Germaniya standarti asosida ishlagan Aren firmamizning 7 kuchligi va 7 ga 9 modellari va 9 modellari va 17 kuchligini обзор ini qilib o'tamiz. Inshaalloh, Xudo xohlasa, inshaalloh sizlarga полный hammasini batafsil tushuntirib boraman va yana sizlarga bu Aren firmasining kuchli taraflarini va motoblok ishlatayotganda qayerlarga e'tibor berishingiz kerak, shu joylarni sizlarga tushuntirib o'tamiz, xalqim. Bo'lmasam, xalqimiz, boshladik. Bu Aren firmamizning 7 ot kuchligi, bemalol ko'rishingiz mumkin. Juda baquvvat ishlangan 7 ot kuchli hisoblanadi. Oddiy motobloklardan baquvvat tarafi, bu Aren firmamizning blok qismlari ancha qalin ishlangan bo'ladi va yana tepasidan tushish qismlarini ko'rsangiz, ancha baquvvat ishlangan blok qismlari bo'ladi. Blok qismlari baquvvat motoblok ham ko'rganlaringizdek, ham o'zini shtrix kodlari bilan urilgan motoblok. Va yana bitta plyus jihati, moto Aren motoblogimizni bemalol kelib ko'raverasizlar, motorini o'zida anchagina Aren deb yozib qo'ygan, bemalol ko'raverasizlar, Aren deb yozilgan joylari, 170 motor ham shtrix kodlari berilgan motoblok hisoblanadi. Bu motoblokda ishlash prinsipini ishlatib ko'rgan insonlar yaxshi bilishadi, chunki sifat jihatidan ancha aqlli bo'lgan motoblok hisoblanadi. Yetti ot kuchlilarni ichidan eng baquvvati bo'lgan Aren motoblogi Vema bilan konkurentga birma bir Vema bilan ishlab beradigan motoblok hisoblanadi, chunki ishlatib ko'rgan odamlar bilishadi, 5 yildan, 3 yildan 5 yilgacha ochmay ishlatadigan motoblok hisoblanadi. Yana скорость jihatlari, bemalol ko'rishingiz mumkin, скорость lari tushishi juda yengil va juda baquvvat ishlangan. Любой yosh bola ham eplab jihazi eplashi mumkin. O'chirib yoqish qismlari xavfsizlik jihatdan juda zo'r qilingan. Ushlaysiz, mabodo qo'lingizdan chiqib ketgan taqdirda ham motorni o'chirish uchun ishlangan. Ham gaz troslarini e'tibor berasizlar, ancha baquvvat. Va bitta narsasiga e'tibor beringlar: gaz trosni qachon ko'rgansizlar o'zini nomerlari bilan qo'yilganini? Haqiqiy firmani molligi hisoblanadi. Shuning uchun nomerlari bilan ham baquvvat gaz tros qo'yilgan bo'ladi, chunki haqiqiy firmani molida gaz troslarni bemalol e'tibor berishingiz mumkin. Bozorda sotuvdagi gaz troslardan ancha aqlli va baquvvat gaz tros bo'ladi. Shunisiga e'tibor beradigan joylaringiz. Запчасть qismlariga keladigan bo'lsak, motor qismlari hammasi bor o'zimizda. Motorlari целый motorlar sotamiz, motor qismlari, blok qismlari целый sotiladi, sotuvda bor. Endi buni komplekt dastalarida nimalari bor, uka, deyishingiz mumkin. Komplekt dastalarida original motobloklarda, hattoki японский Vema bo'lsa ham, Germaniya standarti asosida ishlangan Aren motobloklarda bo'lsa ham, uch qatordan olti qator frezer va yana qo'shimchasiga frezerlar bo'linadigan qator bo'ladi. Nima uchun frezerlari buniki bo'linib tushish deganga, agar jo'yani ichlariga bexijolat yaxshi ish berish uchun. Motoblogimizning balonlari 4 ga 10 balonlar bilan jihozlangan bo'ladi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Vema firmaning balonlari, mana, bemalol ko'rishingiz mumkin. Hozir sizlarga bundan keyingi обзор imiz Vemani qilib o'tganimizda balonlarga ham e'tibor berasizlar. Balonlari bir xilda bo'ladi. Vema motoblogimizning balonlari bilan bir xilda bo'ladi. Bitta zavodda balon качество jihatdan bitta zavodda ishlangani o'zi bundan olganda ikkita zavod hisoblanadi, lekin качество jihatdan bir xil balon bo'lgani uchun, bir xil motoblok bo'lgani uchun, chunki konkurent bo'ldi degan narsa, konkurentda ishlangan motoblok. Buni narxlari o'zimiz o'tgan yillar 6 million so'm, 5,5 million so'm sotganmiz. Hozirda bu motoblokni ro'za Ramazon oyi uchun aksiyasiga kim yaxshi motoblok olaman, shu motoblokni ishlatishim kerak va ustoga borishim menga hojat yo'q degan aka ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Bu motoblogimiz ataga 4 million 500 ming so'mdan tarqatilyapti. 4 million 500 ming so'mdan olishingiz mumkin xalqim. Chunki biz buni 1 million 1,5 million so'm kamiga sotyapmiz. Chunki bu narsa o'zi sifat jihatdan ancha aqlli bo'lgan motoblok hisoblanadi. Nima uchun bo'lishi mumkin? Bu motoblokni sifatida sizlarga zig'ircha kami yo'q. Bu motoblok faqatgina ro'za Ramazon oyi uchun скидка. Ramazondan keyin avtomatik, xohlaysizmi xohlamaysizmi, narxi 5,5 million, 5 million, 5,5 millionga ko'tariladi. Undan farqi yo'q. Shuning uchun sifat jihatdan ancha aqlli bo'lgani uchun sizlarga bir o'zimiz tavsiyamizni beryapmiz. Endi 7 ot kuchligini tushuntirib o'tdik. Mabodo tushunmagan joylaringiz bo'lsa, bemalol kommentariyada telefon qilib so'rashingiz mumkin. Oxirida manzillarini va sizlarga qayerda turishimizni hammasini tushuntirib o'taman. Videoni oxirigacha ko'ring xalqim. Biz bularni sizlarga hammasini, uni sizga qaysi biri kerak bo'lsa, o'shangacha boryapmiz. Hozir mana 7 ga 9, 9, 17 ot kuchlilari, солярка lari terilmagan, солярка larini terib ham xudo xohlasa обзор ni chiqaramiz. 10, 12 ot kuchli солярка lari ham bor. Endi ko'pchilik bilgan 7 ga 9 modeli hisoblanadi. Endi menimcha bir ko'pchilik bilib qoldi 7 ga 9 nima degani. 7 ga 9 model degani motor qismi 170 motor bo'ladi. Motor qismi 170 motor bo'ladi. А коробка qismi 15 talik коробка bo'ladi. Chunki nima uchun 7 ga 9 ko'pchilik bilmas ekan, shu narsani men sizga tushuntirib o'tay. 7 ga 9 degani коробка 2 litr 600, 2 litr 800 gramm moy ketadigan bo'lsa, orqa qismi 170 motor bo'lsa, mana 170 motor, katta qismi 2 litr 800 bo'lsa, 7 ga 9 deyiladi. Va yana shunisiga bir narsa o'tib beradi. Ham коробка qismi ancha baquvvat ishlangan bo'ladi. Bu Orient motobloklari Vemaga ham bor, Arianga ham bor. 7 ga 9 modellari. Chunki 7 ga 9 modellarni nima uchun bo'lishidan qat'iy nazar, коробка ga motordan коробка передач berishda ancha baquvvat ishlangan bo'ladi. Shuning uchun коробка lari ancha baquvvat motor bo'ladi. Ham troslari, tros qismlari juda zo'r ishlangan troslardan bo'ladi. Va yana troslarni ko'rishingiz mumkin. O'zini штрих kodlari bilan qo'yilgan troslar hisoblanadi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Ham baquvvat troslar, narx jihatdan bu motoblogimiz ham 7,5-8 million so'm sotilgan xalqim. Buni ham sizlar uchun aksiya qilib qo'yganmiz. Ataga kelib 6 million 500 mingni xarid qilishingiz mumkin. Endi bu narsani negativga tushunish kerak emas, ko'ngilda toza qilib tushunish kerak. Chunki motoblok olaman degan inson yaxshi birinchi navbatda internetdan, Googledan izlab ko'rish kerak. Chunki shu motobloklarda tarifi, nimalari, kuchlari qanaqaligi bilinadi. Misol, oddiy motobloklarda yozsangiz, Googlelardan chiqmaydi. Shunisini e'tibor beradigan joylaringiz. Biz shuning uchun sizlarga Orient motobloklarni va Wolf va Vema misolga sizlarga качественный mollarni sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Chunki ozroq narx jihatdan to'g'ri, hamma boshqa motoblok jihatdan sal qimmatroq bo'lishi mumkin. Lekin joyi bor xalqim. Bitta narsani qulog'ingizga olishingiz kerak. 3 million 500 ming so'mlik motoblokni olib, 6 oydan keyin boynagini ochib yopishingizni o'zida 1 million, 1,5 million so'm pul sarflab yoki bir 300 ming, 500 ming pul ketyapti. 3 marta sarflasangiz, shu pulni o'zini yo'qotib qo'yasizda. Shuning evaziga shunisi bor. Shuning uchun motoblokni yaxshisini oling, o'zingiz bilan o'zingiz uchun bir to'g'ri tanlov qiling. Motoblokning eng zo'ri, men sizga aytaman, Orient motoblogi yaxshisi ishlash jarayonida va Wolf va Texa misol motobloklarni sizlarga tavsiya qilib qolamiz va garantiyali motoblok xalqim. Ishlatgan akalarimiz o'zi yaxshi bilishadi. Biz yomon narsani kelsangiz ham tavsiya qilmaymiz. O'zi оптом narxida aytyapmiz, 6 million 500 ming, 4,5 million so'mdan. Bu 7 ga 9 model edi. Balonlari 5 ga 12 bo'ladi. Frezer komplektida frezerlar, original frezerlar qo'shib beriladi. Va endi motorimizning 9 modeli bor. Bemalol ko'rishingiz mumkin. 9 ot kuchli modeli. Orient firmani 177 motor bo'ladi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Qo'llari baquvvat ishlangan. Akalar, bitta narsani tushuningizlarda, motoblok olayotganda bitta jihatiga e'tibor beringizlar, rangi tozaligiga va качество ga e'tibor beringizlar. Har qanday bunaqa ortiqcha detal, bir ortiqcha bezak berilmaydi va motobloklar o'zini rangi bilan va o'zini balonlari bilan va o'zini statorlari bilan ajralib turadi. Shuning uchun ancha birinchi navbatda pichoqlariga ko'proq e'tibor beringizlar va yana qo'llariga va yana motor qismlarini bemalol ko'rishingiz mumkin. Shtrix kodlariga e'tibor beringizlar. Motorlarimizda ancha shtrix kodlar qo'yilgan va yana Orient deb o'zi, chunki bu motoblok sex motobloki emas, bu zavod motoblok. Zavod motobloki bo'lgandan keyin shu motorni o'zi, motor ham ishlab chiqadi, blok ham ishlab chiqadi. Shuning uchun garantiya bera oladi o'zini motori. Shuning uchun e'tibor bergan joylarimiz. Bu 9 ot kuchlik hisoblanadi. Buni atigi layk, подписка ni bosib qo'yasizlar, xalqim. 7 million so'mdan kelib olib ketaverasizlar. Free komplektda aytganimizdek frezerlari bo'ladi. Hammasini bloklari quyma blok. Bizlarda oddiy механица bo'lmaydi. Ko'rsatib ham beramiz. Kanalni ichiga kirsangiz, bloklarni farqlarini ko'rsatib qo'yganmiz. Va 17 ot kuchlik 192 F motorlar bilan jihozlangan bo'ladi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Qo'llari juda baquvvat ishlangan, troslari ham juda baquvvat troslardan qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin. Germaniya standarti asosida ishlangan Orient 17 ot kuchligi hisoblanadi. Boyna ko'rsatgancha bloklari bir xilda, hammasida frezer komplektatsiyasi bo'ladi. Endi bu narsani sifatlariga qanchalik garantiya javob berasizlar? Bizni aytganimiz 3 yildan 5 yilgacha sizga javob bera olamiz deganimiz, moyinlarini, benzinlarini o'z vaqtida chiroyli alishtirib turing, xudoycha ishlaysiz. Chunki mol benzinini alishtirsangiz ham faqat kolsot bo'ladigan bor. Chunki arzon kolsa qo'yiladi. Ustalarga borsangiz, xohlasangiz o'zimizda ham ustalarimiz bor. Nima qilsangiz kelasiz, konsultatsiya olasiz. Xohlagan bittasi ustamiz taklif qiladi, shuni biron taklif olib ketaverasiz. Muammosi yo'q. Garantiyalarni yozib beramiz. Chunki ustalarimiz qaysi motorlar qanaqaligini bizdan ko'ra ular ham yaxshi bilishadi. Bu 17 ot kuchlik motoblogimiz 17 192 motor, frezerlar komplektida bor. Bloklari quyma bloklar bilan jihozlangan bo'ladi. 7 million 500 mingdan xarid qilishingiz mumkin. Xalqim, men sizlarga blogini ko'rsatishimdan bitta maqsadim просто так aldanib qolmang bozor bo'yicha. Bozorda mol ko'p, просто sifatiga bor deyapman-da. Nima uchun sifat jihatdan ancha aqlli desam, mollarda mana bemalol kelaverasizlar. Mana bu jihat to'g'ri turishi mumkin. Mana bu yeri kovok emas, yaxshilab e'tibor berasizlar. Tushuntira oldimmi sizlarga? Mana bu yeri kovok emas. Man sizlarga hozir bitta motoblokni ko'rsataman. Mana bemalol kelasizlar. Mana buniki, mana ko'rib tursiz, bu kovok. Tushuntira oldimmi? Bu kovok. Bu 17 talikimizniki esa, bu esa цельный blok. Yana bitta jihat sizlarga men tushuntirib o'taman. Endi bu to'g'ri, bu Orient motoblogini sen maqtayapsan deyishingiz mumkin. Vema motoblogini sizlarga men chiroyligini shu orqa qismlarini ko'rsataman. Bu Vema motoblogimiz bo'ladi. Bu Vema motoblogimiz motobloklarni ichida eng baquvvat deb ko'pchilik tanilgan, biladi. Shuning uchun men nima uchun Vema motoblogini sizlarga ko'rsatyapman? Vema motoblogini sifatlari bilan bir xil deb aytdik. Nimaga Vema bilan solishtirmading degan joy uchun mana Vema, mana Vema motoblogimiz. Endi Vema motoblogimizdan bloklarni ko'ringizlar. Buniki ham quyma chiqqan. Birorta teshik joyi, bunaqa qovok joyi yo'q. E'tibor beradigan joylaringiz. Xalqim, kimga yaxshi motoblok olgisi kelsa, garantiyali motoblok olgisi kelsa, manzilimiz Toshkent shahri Arkibuloq bozorida joylashgan. Toshkent shahri Arkibuloq bozori, Arkibuloq bozori qayerda deganlarga, ipodromdan chiqqanda, vohadan kelganda postga yetmay o'ng qo'lingizda metan заправка ni ro'parasida M39 katta trassani bo'yida. Telefon qilingizlar, lokatsiyalar talab beriladi. Pastda nomerlar bor, hammasida Telegram bor. Telegram, WhatsApp bo'ladi. Bemalol Telegram, WhatsApplardan Qo'shni davlatlardan bemalol telefon qilsalar bo'ladi. Kargosigacha yetkazib berish bepul. Toshkent shahrida доставка qilib chiqarib berish bepul. Vohalarga jo'natib yuboramiz. Necha marta jo'natamiz, jo'natib, yo'l pullarini to'lab olishadi. Kelishilgan narxlarda telefon qilasizlar. Layk, подписка ni bosib qo'yishni unutmang. Jonlaring sog' bo'lsin.